Assalomu alaykum, choro baraka kanal a'zolari, YouTube kuzatuvchilarimizni. Mana xonadondan lider otimizni, cho'tki otimizni sotilar ekan. Mana otimizni chiroyli kelishgan baqvat ot. Manzilimiz Toshkent viloyati, Qibray tumani, O'nqo'rg'on mahallasidan video lahva qilamiz. Agar qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar, kanalimizga a'zo bo'lib qolasizlar. Videomiz yoqsa. Mana otimiz chiroyli. Bu otning yoshi necha yosh? Ot 4 yosh. Yoshi 4 yosh. Yoshi 4 yosh. Ota lochin. Qachon bo'ldi olib kelganingiz bo'ldi, boqotganingiz? Yil bo'ldi, 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. Olib kelganingiz. Nima sababdan sotib olsa bo'lim? Pulzarligidan sotib olsa. Nech bo'ldi o'z narxini? Minadigan odam bo'lmayapti, qaraydigan odam bo'lmayapti. Shuning uchun pul zarurligi uchun sotishyapti, mana shu akamizga sotyaptilar. Nech pulda bo'lsiz, bo'ladigan anu xalqi cho'nchagidan chiqadigan pulni ayting. 3200 so'rayman. 3200 dan nech pul olib berasiz muxlislarimiz uchun, obunachilarimiz uchun, Rossiyada yurgan muxlislarimiz uchun? Kelishursan. Gaplashamiz. Hurmatli obunachilarimiz, kelaverasizlar. Sizlarga nomerimizni qoldiramiz. Bemalol, behijolat kelaverasizlar. Yurgazing bitta ko'rsatiylik obunachilarimizni yurgazib, ko'rsin ot qanaqaligini. Bunga nima berasiz ovqat? Necha mahal berasiz? 2 mahal ovqat berasiz. 2 mahal ovqat berasiz-da. Arpa nima berasiz? Sizdan ko'chaga chiqsa kelmayapti. Arpa, bug'doy, qaynatib pishirib berasiz-da hammasiga. Ot ko'chaga chiqmaganda hurmatli obunachilarimiz o'shaning uchun tashqariga chiqqisi kelmayapti otimiz ham. Bo'ldi bo'ldi. Mana otimiz ham chiroyli. Вообще cho'tki ot, kelishgan ot. Uydan ko'chaga chiqmayapti. Bu yerda yurganda. Minarga odam bo'lmayapti. Bo'ldi bo'ldi, zo'rlamay ot. Dastlabkilar qatgacha. Toshkent bo'ylab, vodiy bo'ylab ketaveradi. Toshkent bo'ylab. Qashqadaryo, Namangan, Xorazmli, hamma joyga ketaveradi. Ketaveradi. Mana hurmatli obunachilarimiz, kelaverasizlar. Sal, mana uyimni ochib olmasam, uylar tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Mana shunaqa otlardan ko'payaversin. Rossiyada yurgan hamyurtlarimizga uylariga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Kanalimiz a'zolari nomidan, xonadon a'zolari mana shu otda akamiz nomidan uylar tinchlik, xotirjamlik tilaveramiz. Otimizni bo'ldi bo'ldi aka bo'ldi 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 yeb ichsa sog'liqlar har narsa joyda cho'tki kelaverasiz bo'ldi otimizni tashqariga chiqqan holati yeb ichsa havonatlar joyda bu otni cho'tkiya javobi hurmatli otni yaxshi zo'ri bozorda ham yo'q boshqa ferma xonadonlarda ham yo'q bunaqa otlar bo'ldi bo'ldi